Assalomu alaykum. Shavkat Miravonovich. Men Hayitov Komiljon Xolmatovich. 1980-yil 17-noyabrda Tojikiston Respublikasi Qo'rg'ontepa viloyatida tug'ilganman. Millatim o'zbek, ma'lumotim o'rta maxsus. 1992-yil may oyida ota-onam, aka-ukalarim bilan O'zbekiston Respublikasi Qashqadaryo viloyati Nishon tumani Talmarjon shahriga ko'chib kelganmiz. Rahmatli otamning fuqarolik pasportlari 92-yil 16-mayda Qashqadaryo viloyati Mirshkor tumani Obod qishloq mahalla fuqarolar yig'iniga ro'yxatga qo'yilgan. Bu haqda barcha hujjatlar mavjud. Hujjatlar nusxasi, haqqi hujjatlar nusxasi Talmarjon pasport bo'linmasida turibdi. 92-yildan 97-yilgacha Talmarjon shahridagi 4-chi o'rta maktabda o'qib hujjat oldim. 98'dan 99 yılgeçe 31. Kasplar Maktab'da okup diplom aldım. 99 yılda Talmarjon pasport bölünmesi tamamen fukaralık pasportu bulan hücretleştirildim. 99 yıl Oktyabr, Noyabr aylarda Nişan Tumarı Müdafaa İşleri Bölümü tamamen müddetli harbi hizmetki çakırıldım. Muddatli harbiy xizmatni Farg'ona shahridagi harbiy qismda 2001-yil may oyigacha o'tadim. 2001-yil sentyabr oyidan 2005-yil may oyigacha MMKZ 97 korxonasida mehnat qildim Chilangir bo'lib. 2005-yil may oyida Nishon tumani mudofaa ishlari bo'limi tomonidan shartnoma asosidagi harbiy xizmatga chaqirildim. Harbiy xizmatni Farg'ona viloyati Quvvat tumani Tolmozor qishlog'ida joylashgan harbiy qismda 2013-yil noyabr oyigacha davom ettirdim. 2011-yilda Nishon tumani ichki ishlar bo'limi milliy xavfsizlik tomonidan mening fuqarolik pasportim asossiz ravishda so'roq savol qilmasdan men mutlaqo xabarsiz holatda harbiy xizmat o'tib yurgan paytimda bekor qilishgan. Men 2011-yilda bekor qilgan bo'lsa, 2013-yil noyabr oyigacha shartnoma asosida harbiy xizmatda bo'ldim. Lekin mening fuqarolik pasportim haqqi edi. Ular noqonuniy ravishda so'roq savol qilmasdan bekor qilishdi. Men bundan noroziman. Buni qattiq tekshirish asosida men hujjatlarim to'g'ri bo'lishida yordam berishingizni so'rayman. Xizmat qilganlik haqidagi hujjatlarim mavjud. Muddatli harbiy xizmatni o'taganim, men harbiy guvohnoma bor. Axir shartnoma asosida xizmat qilganligim haqida ma'lumotnomalar. Xizmatda shartnoma asosida xizmat qilgan paytimdagi guvohnoma nusxasi. Barcha hujjatlar mavjud. Bu yerda mana rahmatli otamni harbiy guvohnomalarini 92-yil may oyida Obod qishlog'iga ro'yxatga qo'yilganligi haqida ma'lumotnomalar bor. Meni hujjatlarimda hech qanday kamchilik bo'lmagan, hamma hujjatlar bor. Siz aytishingiz mumkin, to'g'ridan to'g'ri Ozodlik radiosiga murojaat qilyapti. Yo'q, to'g'ridan to'g'ri Ozodlik radiosi emas. O'zbekistonda barcha murojaat qilish mumkin bo'lgan joylar O'zbekiston Respublikasi Prezidenti virtual qabulxonasi, Ichki ishlar vazirligi, Mudofaa vazirligi, Adliya vazirligi, Inson huquqlarini himoya qilish, Respublika bosh prokuraturasi, hammasiga murojaat qilganman, lekin hech qaysi bir amaliy natija bo'lmadi, hech qaysi yordam ko'rsatmadi. Meni qilayotgan murojaatim sizga yetib borish uchun juda ko'p harakat qilganman, lekin kimdir nimadir ichki ishlar tomonidanmi, xavfsizlik tomonidanmi bunga qarshiliklar bo'lyapti. Meni murojaatim sizga yetib bormayapti. Ijtimoiy tarmoq orqali 2019-yil 11-avgustda ham murojaat yo'llaganman. Siz bundan xabarsiz holatda bo'ldi shekilli, bu sizga yetib bormadi. Endi qaytadan yana murojaat qilishga to'g'ri keldi.
sizlar iltimos meni qilayotgan murojaatim e'tiborsiz qoldirmaslikka yordam bering. Amaliy yordam bersangiz O'zbekiston Respublikasini men vatanim deb hisoblayman. O'zbekiston Respublikasi fuqarolik pasportim tiklanib, O'zbekiston Respublikasida xizmatimni davom ettirib, vatanimga xizmat qilishni xohlayman. Unga imkoniyat berasiz degan umiddaman. Sizda 24 yanvar 2020 yildagi parlamentga qilgan murojaatingizni eshitib juda xursand bo'ldik. Ko'pchilik qatori sizga el xalq duo qilyapti. Shu qatori biz ham juda xursandmiz. Sizga katta rahmat. Umringizdan baraka toping. Elimiz, xalqimiz baxtiga hamisha aziz boshingiz omon bo'lsin. Sizdan iltimos, mening murojaatim e'tiborsiz qolmasin. Iloji bo'lsa bir maxsus vakil jo'natib, ya'ni hujjatlarim bilan tanishib, menga yordam ko'rsatishda amaliy yordam bering. Iltimos, Shavkat Miromonovich, sizdan O'zbekiston xalqi juda minnatdor. El xalqi juda ko'p yaxshilik qilyapsiz. Sizga rahmat. Umr uzoq, tan joni sog' bo'lsin. Rahmat sizga.